assalomu alaykum men g'ayrullayev g'ulom saidalimovich samarqand agro innovatsiyalar va tadqiqotlar institutining dotsenti qishloq xo'jalik fanlari doktori men bugun sizlarga seleksiya jarayonini tashkil etish va uning tartibi bo'yicha ma'ruza o'qib bermoqchiman va maruzada birinchi seleksiya jarayoni tartibi va xillari reja qilib olamiz hammamizga ma'lumki seleksiya jarayoni bu naf yoki duraga yaratish bilan yakunlanadi seleksiya jarayonini tashkil etishda avvalambor eng birinchi jarayon bu kolleksiya yig'iladi va kolleksiya yaxshilab o'rganilib keyinchalik kolleksiya naf yaratish yoki duraga yaratish maqsadida e, seleksiya usullari bilan naflar yoki duragalar yaratiladi endi seleksiya jarayonini tashkil etishda avvalambor o'simliklarning biologiyasini kelib chiqqan holda o'zidan va chetdan changlanuvchi o'simliklarga e'tibor bergan holda seleksiya jarayoni tashkil etiladi men sizlarga hozir o'zidan changlanuvchi o'simliklarda seleksiya jarayoni qanday tashkil etilishi bo'yicha ma'ruzani davom ettirmoqchiman albatta seleksiya jarayonida boya yuqorida aytib o'tdim nav yoki duraga yaratiladi dastlabki material pitonigi o'z ichiga ikkita pitomnikni oladi kolleksion pitomnik va duragay pitomnik kolleksion pitomnikda yuzlab minglab hatto o'n minglab nav namnalar ekilishi mumkin va har bir nav namna bir metr kvadrat maydonda ekiladi va har taraflama kolleksiyadagi nav namnalar kamida ikki yil mobaynida nav nima uchun chunki yil yilga to'g'ri kelmaydi qaysidir yili ser yog'in kelishi mumkin qaysidir yili qurg'oqchilik kelishi mumkin shuning uchun kamida ikki yil naf namla har taraflama o'rganiladi nima uchun o'rganiladi sababi duragay yoki nav yaratishda ota ona formalarini tanlab olishimiz kerak chatishtirish maqsadida shuning uchun navlat har taraflama o'rganiladi va o'rganilgan nav namlalar chatishtirilgandan so'ng duragay o'tkaziladi va duragay pitomnikda 3 yil mobaynida o'sha mendelning qonunlari bo'yicha f 1 dominantlik f 2 ajralish f uch irsiylanish qonuniyatiga asoslangan holda pitomnikdan irsiy barqaror bo'lgan navlar tanlab olinadi va tanlab olingan nar namlalar seleksion oa o'tkaziladi seleksion pitomnikning vazifasi nimadan iborat seleksion v pтoik vazifasi yangi yaratilgan tizmalarni har taraflama o'rganib uning urug'larini ko'paytirish va keyingi pтом o'tkazishdan iborat bo'ladi bu yerda seleksion пitomикda ikki yil demak yangi yaratilgan nav namlar va duragalar o'rganiladi seleksion питомникdan ajratib olingan navlar kontrolный к yangi nazorat питомник o'tkaziladi bu yerda endi piтомk maydoni kengayadi bitta maydoni o'n kvadratdan yigirma besh metr kvadratgacha bo'ladi va bu piтомida qaytariqlar bo'ladi qaytariqlar bo'ladida kamida to'rttadan oltitagacha qaytariq bo'ladi qancha qaytariqlar soni ko'p bo'lsa shuncha tajriba tajribaiqligi aniq bo'ladi bu yerda контрольный томк endi bizlar tomonimizdan yaratilgan yangi navlar standart nav bilan taqqoslanadi standart nav nima o'sha hududda eng ko'p ekilayotgan va davlat restriga kiritilgan nar standart narx bo'ladi tasavvur qilaylik biza yaratgan bug'doy navi jasmina navi bo'lsa o'sha hududda eng ko'p ekilayotgan alekseyvich navi bo'ladigan bo'lsa o'sha alekseyvich naviga taqqoslanib контrolны taqqoslab o'rganiladi va har o'nta yangi yaratilgannavdan keyin o'sha standart nar qo'yilib boriladi контrolный питомникda yaratilgan yangi tizma va navlarimiz ikki yil mobaynida o'rganiladi undan keyin контролныомn keyin dastlabki naf sinash то bo'ladi dastlabki naf sanash o'zi e'tibor berayotgan bo'lsalar iiodatlabki ko'paytirish mintaqalarda naf sinashga bo'linadi bu degani konkurs nav sinovi o'z o'zidan olib ketinadi konkurs nav sinovi uch yil mobaynida o'rganiladi va yuqorida kontrolni контролный kabi standart narxga nisbatan taqqoslanadi va konkurssiovda qaytarilar soni to'rttadan oltitagacha bo'ladi va bunda bitta maydoni yigirma besh metr kvadratdan ellik metr kvadratgacha bo'ladi va bu yerda uch yil mobaynida narx har taraflama o'rganiladi o'rganiladida ta, shu yillar davomida yangi yaratilgan narlarimizni dastlab ko'paytirish ishlari olib boriladi mintaqalarda o'sha agro ekologik naf sinashlar ketiladi urug'chilik va ishlab chiqarish naf sinovi ketiladi va bu jarayonda davom etish va yakuni bilan davlat naf sinoviga yangi yaratilgan naf topshiriladi agar seleksiya jarayoniga e'tibor beradigan bo'lsak dastlabki materialdan to davlat naf sinovi yangi yaratilgan nav davlat restriga kiritilgunga bo'lgan davr qariyb o'n ikki o'n besh yil davom etadi bu albatta seleksiyaning sintetik usuli bilan yaratilgan navlar bo'ladi mana bu yerda qildim mana sizlarga hozir bevosita mana o'sha şey yuqorida aytilgan e, kolleksiya ko'chatzorlari qanday bo'lishi jarayoni lar bo'lishi jarayonlarini sizlarga mana pishgan o'sha bug'doy misolida ko'rsatib beryapmiz bu mana kartoshkada albatta bitta narsaga e'tibor berish kerak har qanday yaratilayotgan nav o'sha hududning tuproq iqlim sharoitiga mos nav bo'lishi kerak va albatta navlar yaratilayotganda jahon kolleksiyasidan keng foydalaniladi jahon kolleksiyasidan keng foydalangan holda g turli hududlardan keltirilgan navlar tuproq iqlim sharoitimizga muassim tanlab olinadi va shular asosida yangi navlar yaratiladi e'tiborlaringiz uchun katta rahmat